Bugungi kunda giyohvandlik va unga bog'liq muammolar hech birimiz uchun sir emas. Lekin afsuski, uning barcha dahshatli oqibatlari haqida qanchalik ko'p ma'lumotlarga ega bo'lib borayotganimizga qaramay, bu illat jamiyatimizga chuqur ildiz otib kirib bordi. Uning domiga tushgan har bir inson kim bo'lishidan, yoshidan, jamiyatda tutgan o'rnidan qat'iy nazar qurbonga aylanmoqda. Tan olishimiz kerakki, bedavo illat sanalmish giyohvandlik asr vabosi sifatida insoniyat boshiga ofatdek yog'ildi. Giyohvandlik o'ta zamonaviy, cheklanishlarni tan olmaydigan madaniyatning mahsuli desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Bugungi kunda giyohvandlik nafaqat umum insoniyatga, balki hayotimizning turli jabhalari rivojiga to'g'anoq bo'lmoqda. Bu tahdidni bartaraf etish maqsadida 1987-yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 26 iyunni xalqaro giyohvandlikka qarshi kurashish kuni deb e'lon qildi. Mana bu illatga qarshi kurashayotganimizga ham 30 yildan oshdi. Lekin hamon uni yer yuzidan yo'q qila olmayapmiz. Nafaqat yo'q qila olmayapmiz, balki giyohvandlikning yangi va yangi turlarining ko'payishiga to'siq bo'la olmayapmiz. Bugun butun dunyo bu ofatga qarshidek, lekin o'zgalarning hayotini qil ustiga qo'yib, daromad orttiruvchilar ham, o'z sog'lig'ini, aql xushini giyohvandlikka qurbon qiluvchilar ham afsuski oz emas. Aynan shu sababdan ham bu balo ko'pchilikning sho'rini quritmoqda. Giyohvand moddalari, uning inson organizmiga ta'siri haqida bundan bir necha ming yillar avval ham ma'lum bo'lganligi Yunoniston tarixidan hikoya qiluvchi kitoblarda bitilgan bo'lsa, o'rta asrlarda skandinaviyalik vikinglar giyohvand moddalari haqida tushunchaga ega bo'lib, uni iste'mol qilganliklari ham tarixiy manbalardan ma'lumdir. 20 asrga kelib, giyohvandlik butun dunyo ahamiyatiga molik muammoga aylandi. 20 asr vabosi degan nomni oldi. O'zining barcha illatu dahshatli oqibatlari bilan bu ofat 21 asrga ham qadam qo'yib, yaqinlarimizni zaharlashda, bevaqt judo qilishda davom etmoqda. O'tirdim kechqurun soat 9 da. Og'aynim keldi, shu og'aynim telefon qildi. Endi shifoshchiligi bo'ldi, shu. Istatdi. Endi men bilmas edim bunaqa ahvolga o'tib ketishni. Ham odamni tetik qiladi, bodri qiladi. Yo'g'ib tashlayman deb turdim hozir. Ko'zingiz qiyman. Erta yulama, indin yulama, esdan chiqib qop ketib qoldi. Qaramlik asosan rivojlanadi har xil giyohvand vositalariga yoki psixoaktiv moddalarga, ya'ni psixoaktiv dori vositalariga, psixotrop dori vositalariga nisbatan rivojlanadi yoki oddiygina tamakiga nisbatan rivojlanishi bo'ladi, yo'q yo bo'lmasam alkogol, ya'ni spirtli ichimliklarga nisbatan qaramlik rivojlanadi va hozirgi kunda yana yoshlar o'rtasida avj olib borayotgan igromaniya, ya'ni har xil internet o'yinlariga yoki har xil o'yinlarga nisbatan qaramlik rivojlanib boradi. Jismoniy qaramlik bilan ruhiy qaramlikni bir-biridan farqi bor. Jismoniy qaramlik bu nima degani? Ya'ni kim shu biror bir bemor narkotik modda yoki psixotrop moddani iste'mol qilmagan paytida, ya'ni lomka deb aytiladi, shu iste'mol qilmagan paytida unda bo'ladigan belgilar, ya'ni og'riqlar badanlaridagi, bo'g'imlarini qaqshab og'rishi, ya'ni keyin ich ketishi, bosh og'riqlari, qon bosimini ko'tarilishi, yo qon bosimini tushib ketishi yoki har xil epileptik xurujlar bo'lishi bu jismoniy qaramlikka aytiladi. Ruhiy qaramlikda bu bemorda har xil ruhiy buzilishlar, ya'ni agressivlik, qo'zg'aluvchanlik, uyqusizlik kabi belgilarni yuzaga kelishiga aytiladi. Endi jismoniy qaramlikni bartaraf qilishimiz uchun meditsinada, ya'ni statsionar sharoitida uzog'i borsa 1 hafta yoki 10 kungacha dori vositalar yordamida bartaraf qilsa bo'ladi. Lekin ruhiy qaramlikni bartaraf qilish uchun bemorda bu bir necha yillar talab qiladi va
bemorni o'zidan ham harakat bo'lish kerak. Ya'ni o'sha narkotik modda yoki dori vosita, psixotrop dori vositalarini men tashlayman, men iste'mol qilmayman, voz kechaman deb o'zida ham ozgina harakat bo'lish kerak. Mutaxassis keltirayotgan ma'lumotlar hech birimiz uchun yangilik emas, lekin tan olishimiz kerakki, bu kabi suhbatlar illatning kelib chiqishi-yu oqibatlari yoritilgan, yaqinlarimizni hushyorlikka undash maqsadida tayyorlanayotgan ko'rsatuvlar barchaga ham birdek o'z ta'sirini ko'rsata olmayapti. Sa'y harakatlarimizga qaramay, bu illat domiga ilinayotganlar ham afsuski oz emas. Giyohvand vositalar iste'mol qilayotgan bemorlar ko'rsatkichi kamaygan. Psixotrop dori vositalariga nisbatan intilish yoshlar o'rtasida kuchayib boryapti. Sababi bir tomondan ota-onani farzandga nisbatan befarqligi deb olsagan bo'ladi. Ya'ni ota-ona har doim ishman ishlashim kerak, farzandini yaxshi sharoitda yashash kerak, men pul topishim kerak. Bularning fikri, mana ota-onada paydo bo'layotgan fikr. Tarbiya bo'lsa yo, tarbiyani o'qishi, ilmmi, maktab yoki kollej yoki institut, litsey berish kerak deb paydo bo'lib qoldi o'yimda. Yana bir tomoni to'qlik sho'xlik, ya'ni bola so'ragan pulini ovatda ota-onasidan yoki bola men ishlayman, kanikuldaman deydi, ishlaydi, ota-ona bu farzandimni o'zi topgan pulni men nazorat qilmayman deyish ham bo'lishi mumkin. Yaxshi oilaviy sharoitda o'sgan yoshlarning orasida ham biz tan olishimiz kerak, aynan shu giyohvandlikka mutolaa bo'lganlar bor. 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 Bu narsada bolaga hamma shart-sharoitni qilib berishdan kelib chiqadi. Masalan, men o'zimni oladigan bo'lsam, otasi qatta bo'lganman-da. Meni onam juda qiynalgan. Nimaga? Bizani vaqtimiz bo'lmagan bo'sh vaqtimiz. Men o'zi ikkita maktabda o'qiganman. Ham musiqa maktabiga borardim, ham umumta'lim maktabiga borardim. Demoqchimanki, ota-ona to'g'ri tashkillashtirib bera olsa shu narsani. Bolada bo'sh vaqt bo'lmasa, mana bu illatlar bo'lmaydi. Hamma narsa bormi? Qaraydi. Pul so'raydi. Ota-ona kam bo'lmasin, mayli kiyim kechagimi, yaxshi o'quv muassasalariga beradi. Bo'ldi, bola o'sha narsaga borish kerak. O'sha narsadan puldan siqmaydi, hamma narsani qilib beradimi? Bu bola o'zida qiynalyapti-ku, ota-onam qiynalyapti-ku bu narsaga degan narsa bo'lmaydi-da. Men ko'pisini ko'rdim-da. Hamma narsa bor. Senga nima kerak? Men bilaman, bolam. Bu narsa kerak, men bolam. Yangi narsami, yangi shimmi, yangi ko'ynakmi? Shunaqa telefonlarini ko'rsangizda, oxirgi rusumdagi telefonlar, bu odam vahimaga tushadi, vahimali ko'rinadi bu narsa shu yoshlarning orasida bo'yotganida. Chunki ota-ona shu narsaga sharoit yaratib beryapti bolaga. Bu narsa o'sha ota-onaning muhitidan kelib chiqadi, oila muhitidan kelib chiqadi, tarbiyadan kelib chiqadi bu narsa. Hamma narsa bor, tarbiyaga borib taqaladi. Ota-ona kundalik yumushlar bilan, ro'zg'or tashishi bilan band ekan, farzandlarning bo'sh vaqtlari ko'payadi. Bu palla ayniqsa o'smir yoshdagilar uchun murakkab ekanligi har bir ota-onaga ma'lum. Lekin afsuski, o'zini ota, ona degan ulug' nomga loyiq bilgan ayrim kishilar doim ham bo'ynilaridagi mas'uliyatni to'liq his eta bilmaydilar. Farzand tarbiyasini maktabga, kollejga, mahallaga va albatta ichki ishlar idoralari bo'yniga yuklab qo'yganlar ham oramizda yo'q emas. Ertalab bizani ko'rishadi-ku mana, formada turimiz-ku. Sirozi kiyimini kiyib, galstuklarini taqib bola, piyatka bo'lsa piyatkaga ham hozir gaplamiz uchun. Maktab formasi, maktab formasi-da baribir. Maktab formasiga baribir rioya qilish kerak qonun qoidalariga. O'tirib menda ishonasizmi, bolachi, bolalikchi nuri yo'q-da ko'zida. Mana telefonimda ham bor rasmlari. Gapirib olmanda mana shuda. Mana shunaqa o'tiribdi. Sen afsuslandingmi qilgan joy? Mana shu arzirmikan shu qilgan sen xatti-harakating, noro harakating bor degan. Yo'q. So'rasam, dars qoldirmaydi. Formada kelyapti bola. Hech qanaqa anaqasi yo'q. Kevamdi narkomaniya deganingizga menda chaqchuq sotadigan xotin bor. Bor urushib keldim shuna. Sigaret migre sotadi-da. Men bolani tekshirganda nos chiqadi. A nimadan boshlanadi bu narsa? Birinchi tamakidan boshlanadi. Nimadan boshlanadi? Mana hozir kemamni chatib ko'ray qanaqa bo'ladi. Keyin u qoniqish hissi bo'lmaydimi? Unga kuchliroq narsa kerak bo'ladi. Kuchliroq modda kerak bo'ladi. Keyin shu narsadan boshlanadi. Tramadol, tabletka, keyin chakadi. Keyin oxiri mustaqil hayot ostonasini xatlar xatlamas turli illatlar domiga sho'ng'ishni afzal bilganlarning kelajakdan umidi bormi? Ularni balo girdobiga tushishiga yon atrofdagilarning loqaydligi sabab bo'layotganini tan olyapmizmi? Tirikchilik ilinjida o'spirin yoshlarga tamaki sotayotgan, spirtli yoki energetik ichimliklar pullayotganlarning daromadini halol deb ayta olamizmi?
o'zganing farzandini zararli illatga tobe bo'lishiga hissa qo'shayotganlar oilasiga harom rizq aralashtirmayaptilarmikan? Chaqchuq sotadigan xotinni urushib keldim borib, ishonasin, bolalari bor ekan shu maktabga. Bolalari bor ekan, maktabga yo'tirichligingizni qiling. Uchta bolam bor deydi, boqaman, ersiz boqaman. Borib aytdim, opa, voyga yetmagan sotmang. Borsam, qisam sigaret chiqadi, u chiqadi, bu chiqadi, shundan boshlanadi. Ota-onasi masalan bilmaydi shuni chakishini ham. Sir emaski, ayrim kimsalar nasha, qora dori, ko'k nori kabi giyohvand vositalarini, insonning ruhiyatiga ta'sir qiluvchi dorilarni kuchsiz, demakki zararsiz deb o'zlarini ishontiradilar. Lekin kunda iste'mol qilingach, aynan shu zahri qotillar bedavo dardning changaligi tutib beruvchi bir o'rgimchak vazifasini bajaradi. Bedana urug'idan chiqdi, o'sha qushligi sepkanimdan, o'sha nashani urug'i chiqib qolgandi. Nechta? Bitta. O'zim uchun ekuvdim. Qachondan beri parvarish qilardingiz? Kichkina edi hali u. Qancha taxminan qandoq edi? 50 santimetrmi? 2009-yil 27-may kuni tuman ichki ishlar xodimlar tomonidan o'tkazilgan qora dori tezkor tadbiri jarayonida Olmazor tumani Farobiy ko'chasi Alloh mahallasi 322-uy xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda xonadonning shu xoli maydonida fuqaro Umarbekov Azbek tomonidan ekilgan o'tkir hidli yashil rangli bir tub nasha giyohvandlik moddasi aniqlangan va xolislar ishtirokida tegishli tartibda rasmiylashtirib olingan. Nasha nimaligini bilasizmi? Bilaman, endi kayf beradigan narsada. Uni ekib parvarishlash mumkin emasligini bilasizmi? Bilaman, bilaman. Yutib tashlayman deb turuvdim hozir. Ko'zingiz qiyma. Ertaga yuraman, indinga yuraman, esdan chiqib qolib ketib qoldi. Umarbekov Azizbek o'zining xatti-harakatlari bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi birinchi qismida ko'rsatilgan, ya'ni kannabis o'simligi yoki tarkibida giyohvandlik moddalari bo'lgan ekinlarni qonuniy xilof ravishda ekish taim orat bo'lgan jinoyat sodir etgan. Pulga olmaganman, lekin qattiq olgan. Shu undan-bundan o'rtoqlarim bir-bir olib kelib qolsa chakardi. Bu narsa qimmatdan turadi shekilli o'zi. Qimmat turadimi? Ha. O'zi ko'proq ichaman, nima? Nega ichasiz? Endi-da, erkakchilik deb bo'lib turadi-ku. Siz o'sha aro ichishingiz yoki bo'lmasa nasha chakishingiz. Shunga nisbatan ayolingizni o'sha jahllari chiqishi, sizga nisbatan qattiq gapirishlari, uylarda o'sha notinchlik, yetishmovchilik farzandlaringizni ruhiyatiga, tarbiyasiga ta'sir ko'rsatadimi? Ko'rsatsa kerak. Endi o'shanga qarab ham bolalar ham anaqa qiladi-ku. Bekorchidan hamma bezor deganlari shu bo'lsa kerak. Nima uchundir ayrimlar o'zlaridagi qusurlarni anglab, ularni tag tomiri bilan yurib tashlash o'rniga aybni o'zgalardan qidirishga, boshqa sabablarni bahona qilib vaziyatdan chiqishga intiladilar. Har qanday masalaning, muammoning yechimi faqatgina o'zlarga bog'liq ekanligini bilsalarda, takror va takror xato qilaveradilar. Tergov jarayonida sudga oid narkologiya ekspertizasi o'tkazilganda ekspertlar tomonidan xulosa berildi, ya'niki u shu fuqaro Umarbekov iste'mol qilib turadi va o'zini iste'mol uchun ekkan ushbu giyohvandlik moddasini. Nasha o'simligi qaramlik keltirib chiqaradi. Kak geroinga o'xshab yoki ko'k noriga o'xshab qaramlik keltirib chiqaradi. Endi ichki ishlar organlari sa'y-harakatlari va mana chegara qo'shinlarimizni sa'y-harakatlari bilan respublikamizga kirib kelayotgan geroin butkul to'xtatilgan deb aytsak ham bo'ladi. Chunki hali shu kungacha bizga geroin iste'mol qilyapman deb bemor murojaat qilmayapti. Ko'proq qaysi moddalar? Endi ko'proq bo'lsa, mana endi mana nasha o'simligi, nasha o'simligi bu yovvoy holatda ham o'sadi. Har xil shahar chetiga chiqadigan bo'lsak, dalalarda yo odamlarni o'zi ham qonunga zidligini bilib turib, o'stirishadi. Nasha iste'mol qilib, ya'ni nasha chekib murojaat qilishadi. 2019-yil 12-iyun kuni Olmazor tumani Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan 2019-yil qora dori tadbiri o'tkazildi. 2019-yil 13-iyun kuni Olmazor tumani Qamarnisa ko'chasida joylashgan
fotostudiya qolsa ishtirokida kirilgan vaqtda shu fotostudiyada ishlovchi fuqaro giyohvand modda ta'sirdaligini ko'rdi. O'tirdim kechqurun soat 9 da. Chak bo'ldi. Nima chak bo'ldi? İşten kelgan. Kelgan mana shunaqa. Xodimni ish olishdi. Va uni yonni xolostiroq ishtirokida tekshirgan vaqtimizda shu yondan gashish giyohvand moddasi borligi aniqlanib, xolostiroq ishtirokida olinib, rasmiylashtirildi. Yoningizdan nima chiqdi? Nasha chiqdi. Qancha? Shu 1 gramga yetadi. 1 gram nashani siz necha marta chekasiz? 2 marta chekasiz. Surishtiruv jarayonida ushbu fuqaro o'zi 1 yil davomida bu giyohvand moddani iste'mol qilishligini ma'lum qildi. Qachondan beri nash chekasiz? 1 oy, 2 oydan beri. Yaqinda boshlagan. Yaqinda boshladi, bilmasdan boshladi. Endi shifoxonachiligi bo'ldi, shu nima bo'lar ekan? Nima qanaqa effekt berar ekan? Siz nima deb o'ylaysiz? Shu nasha moddasi zararlimi odamga, organizmga zarar keltiradimi yoki yo'qmi? Zarar keltiradi, miyani quritadi. Turli zaharli qorishmalardan tarkib topgan giyohvandlik moddasini qabul qilgan kishining avvalo miya faoliyati to'xtaydi. Har bir holatda ham shunday oqibat kutiladi deb ayta olmaymiz. Ba'zan bu jarayon asta-sekin amalga oshib, inson tirik qolishi ham mumkin. Afsusdaman, chuqur. Nimadan afsusdasiz? Men chakkanimni. Bu yo'lga kirganimdan afsusdaman. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Yuqorida biz giyohvandlikni o'ta zamonaviy, cheklanishlarni tan olmaydigan madaniyatning mahsuli deb aytdik. Ayrim insonlar real hayotni tan olmasa, sog'lom turmush tarziga amal qilmasa, turli vositalardan najot izlashini ham takrorlashdan charchamaymiz. 2019-yil 4-iyun kuni soat 14:00 chamasida Olmazor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Toshkent viloyati Zangiota tumani tomonidan Toshkent shahri tomonga harakatlanib kelayotgan Spark rusumli davlat raqami 01G031SV bo'lgan avtomashina shubha uyg'otib to'xtatilgan avtomashina saloni va haydovchisi 1992-yilda tug'ilgan Zokirov Abbas Sobirjon o'g'li va yo'lovchi sifatida kelayotgan 1995-yil tug'ilgan Zokirov Botir Sodiq o'g'lilar xolislar ishtirokida tekshirilganda ularning yonidan 40 dona tramadol dori vositalari topilib tegishli tartibda xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olingan. 4-iyun kuni shu bozorda ishlayotgandim. Bir yerda og'aynim keldi, shu og'aynim telefon qildi. Mana shunaqa bor ekan, bu odam bola dedilar. Kam bo'pti, mayli olamiz unda dedim. Unda ichmayapti dedim o'zi, tashlamoqchi bo'ldi, harakat qilyapti. Shu bordik, keyin pul tashladi. Qarabchi, mana shunaqa 60 mingdanqa beraman dedi. 60 ming. Pul tashladinglar. 2000 tashab olganmiz. Qancha oldingiz? Shu 8 pochka olganmiz edi. 8 pochkasi 200 ming bo'ladi. 8 pochka olganmiz, keyin qaytishayotganda bo'lishib olganmiz, kanam 4-4dan. Shu keyin imda postida ushlashdi. Ish yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistik bo'limi tomonidan o'tkazilgan sud kimyoviy ekspertiza xulosasining 2019-yil 4-iyundagi xulosasiga ko'ra, ushbu 40 dona tramadol nomli tabletkalar tarkibida inson ruhiyatiga kuchli ta'sir qiluvchi giyohvandlik moddalar borligi aniqlangan. Giyohvand yoki psixotrop moddalarga qaram kimsalar dori ta'sirini kuchaytirish niyatida o'z hollaricha dori miqdorini ko'paytiradilar yoki bo'lmasa bir necha turdagi giyohvand moddalarini ruhiyatga ta'sir qiluvchi dorilarni aralashtirib iste'mol qiladilar. Ba'zi hollarda esa giyohvandlar kasalxonalarga me'yordan ortiq giyohvand modda iste'mol qilgan tashxisi bilan olib kelinadilar. Nega shunday? Doim bir vaqtda, bir miqdorda, bir turdagi giyohvand moddani iste'mol qilganda ham xuddi shunday oqibat kelib chiqishi mumkin. Bir kunda nechta tabletka ichasiz? Bir kunda oxirgi marta 8ta 10 ichdimda. Boshida lekin 2 ta ichganman. Qo'lga tushganingizga qancha bo'ldi?
4-chida tushganmiz aka. 4-chida. Orada 10 kun o'tdi, to'g'rimi? Ha, 10 kun. Mana 10 kundan beri tramadol ichasizmi? 10 kundan. Yo'q, yo'q. Bu moddalarni iste'mol qilish, ayniqsa ular psixotrop moddalarni yutish orqali bo'ladi. Yutish orqali bo'ladi. Ular shu narsani qabul qilganda mana kechqurun bu joyga borganda mana klublardagimiz, o'tirishlardagimiz har xil mana yoshlar yig'iladigan majmualar bo'ladi. O'shalarning orasida shu afsuski yomon illatlar yoshlar o'rtasida narsa ko'p uchrayapti. Bu narsa ko'proq ular ichadi tramadol deb ularniki hozir. Tramadol ichib olishadi. Qanaqa? Shtuchniy ularda chiqqan. Bitta, ikkita, uchta spirtnoy bilan qo'shib ichishadi. Oqibatda bu narsa spirtnoyga qaraganda kuchliroq narsa beradi. Qachondan beri tramadol iste'mol qilasiz? 4-5 oy bo'ldi. Kuniga nechtadan iste'mol qilasiz? 5 tagacha borgan ko'p. Qandaysiz kasalsiz? Men hech qatim kasal emas. Shu boshda 2-2 ichib sovuvda bittasi bergan, ichib yurgan ekan. Nimaga sovuvda tramadol ichsiz? Isitadi. Isitganda sen ham odamni tetik qiladi, bodri qiladi. Ota-onangiz bilisharmidi dori ichishingizni? Sarpal bilishadi. Bir xil ota-onalarimiz bor, farzandini o'sha dori vositasi yoki narkotik modda yoki spirtli ichimlikka rujuq qo'yayotganini ko'rib bilib tursa ham, lekin meni farzandim unday emas deb so'raydi. Endi to'g'ri tushunamiz ularni ham ahvolini. Farzand baribir har bir ota-ona uchun u eng ulug' ne'mat. Chunki bir parcha etligidan u katta qilib voyaga yetkazgan. Endi ko'rib turib, bilib turib shu narsani bilmaganlikka olishi yoki farzandim meni oppoq, boshqalarning farzandi yomon. Meni farzandim unday ishlar qilmaydi deb o'zini o'zi o'tib yurishi bu birinchi navbatda farzandiga nisbatan zarar yetkazadi. Sog'lig'iga, uning kelajagiga nisbatan zarar yetkazadi. Bilishgandami? Unda aytishgan, unaqa narsaga yaqinlashmaysan, unaqa bola emas edingiz, deyishgan. Befarzandam bo'lib qolishingiz mumkin. Ha, befarzand. Ha, o'zi. Endi men ichib bo'lgandan keyin bildim-da bu narsani. Odamgarchilikdan chiqarib olar ekan-da bu narsa. Umuman jamiyat tugul oiladan ham chiqarib olar ekan-da. Xuddan et suyagidan ajratib yuboradi deydi, shunaqa narsa ekan-da bu. Kayfiyati bilinmagan-da shu narsalar. Xuddi oddiy yashaganda yashab yuraverganman, qolganligi bilingan yonimdagiga. Ayolingiz bilarmi? Be'tibor bo'lsa yo'q deganda, men o'zimga bilinmagan-da. Oila, farzandlar ikkinchi darajaga o'tib qolar ekan. Hamma narsa ikkinchi darajaga o'tadi. Faqat shu bo'ladi. Men endi yotib o'ylab bilaman shu narsani. Odamgarchilikdan chiqaradi bu narsa. Buni o'sha sotayotganlar ham ichadi buni. O'sha misol uchun biz endi boshladi u. Bilmaganmiz, endi bilamiz. Ular allaqachon boshlagan, bilgan. Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 22 oktyabrdagi qaroriga ko'ra, dori vositalaridan tramadol dori vositasi narkotik moddalar guruhiga kiritildi. Ya'ni kim tramadol dori vositasini iste'mol qilayotgan yoki sotayotgan, sotib olayotgan inson, shaxs qo'lga tushadigan bo'lsa, jinoiy javobgarlikka tortiladigan qilib belgilab qo'yildi qonun doirasida. Endi bilib turib shu narsani sotish uchun odam bo'lish kerak emas-da u. Shaytondan battar bo'lish kerak u. To'g'risi men ichimdagi gapni aytdim endi hozir qog'ozga o'ramasdan. U umuman odam bo'lish kerak emas-da u. Umuman yashash haqqi yo'q ularning. Hammani bunaqa oiladan ajratib, hamma odam uzib, odamgarchilikdan chiqaryapti ular. Men o'zimni chiqarib shunaqa bo'lmoq hozir. U menga o'xshagan necha mingdan chiqaryapti unaqa. Yonimda ko'rsam ham qo'ymayman unaqalarni. Shu gapni bilasiz bo'ladimi? Men bitta gapirganman shu paytgacha. Men buni qilmayman deb o'zim so'z bersam qilmasdim. Hozir so'z berdim. Shunaqa narsa. So'z berdim men. 100% o'zimga ishonaman shu narsani qilmasligiga. Ma'lumotlarga ko'ra, yer aholisining 3% giyohvandlik dardiga mubtalo ekan. Giyohvand moddalarni iste'mol qilish natijasida esa yer yuzida har yili o'rta hisobda 200 mingdan ortiq kishi hayotdan ko'z yumar ekan. Buni faqat quruq raqamlar, o'zimizga aloqasi yo'q deb xotirjam bo'lishga shoshilmaylik. O'zgalarning dardiga malham bo'lishda, kulfatini artishda ko'makdosh bo'lsak, loqaytlikni o'zimizdan uzoqlashtirsak, illat va ofatlarga birgalikda hamjihatlik bilan kurashsakgina yaqinlarimizga ham chang solish ilinjida bo'lgan baloni ildizi bilan
yulib tashlashga kuch topa olamiz.